Rossiyadan O'zbekistonga pul jo'natmalari hajmi 2018-yilning 1-oyida 17% oshdi va 726 million dollarga yetdi. Mutaxassislar buni o'zbekistonlik migrantlar maoshlarining va sonining oshgani bilan izohlamoqda. Mavzu tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Mehnat muhojirlarining Rossiyadan O'zbekistonga pul o'tkazmalari 2018-yilning 1-choragida 726 million dollarni tashkil etdi. Rossiya Federatsiyasi Markaziy banki keltirayotgan statistika raqamlariga ko'ra, bu miqdor o'tgan yilning shu davriga solishtirganda 17% ko'proqdir. Ikkinchi o'rinda Tojikiston migrantlari. Ular joriy yilning 1-oyida 487 million dollar miqdorida o'z yurtlariga mablag' jo'natganki, bu o'tgan yilgi ko'rsatkichdan 15% ko'proqdir. Uchinchi o'rinni Rossiyada mehnat qilayotgan Qirg'iziston vatandoshlari egalladi. 434 million AQSh dollari. O'sish 9%ni ko'rsatdi. Shuningdek, Rossiya Markaziy banki keltirayotgan raqamlardan 2018-yilning 1-choragida Qozog'istonga 143 million dollar, Turkmanistonga esa 200 ming dollar yuborilgani ma'lum bo'ldi. Taniqli rossiyalik olim etnolog Sergey Abashinning ozodlikka bildirgan fikricha, bu raqamlar mehnat muhojirlar maoshlarining ko'tarilgani bilan birga ular sonining ham keskin ko'payib borayotganidan darakdir. Это довольно существенный рост, и он говорит о том, что, ну, во-первых, ситуация, экономическая ситуация в России улучшается, и, соответственно... Бу жуда катта ўсиш, ва у Россияда аз бўлса-да иқтисодий вазият юзга тушаётгандан дарактир. Шунга яраша пул жўнатмаларининг асосий қисми ташкил қилувчи меҳнат мигрантлари иш ҳақлари ҳам ошаётгандан дарак бермоқда. Нафақат маошлар, мигрантлар сони ҳам кўпаймоқда. Яъни пул ўтказмалари ҳажмининг ошиши мана шу асосий ikki faktorga tayanadi. Katta o'sish ko'rsatayotgan O'zbekiston iqtisodiyoti hozircha o'zida mavjud ishchi kuchini to'liq yuqori haq to'lanadigan ish bilan ta'minlay olish qurbiga ega emas, afsuski. Shu bois, ortiqcha ishchi kuchi Rossiyaga boraveradi. Ya'ni Rossiyadagi iqtisodiy jonlanishning asosiy ko'rsatkichlaridan biri migratsiya ko'rsatkichlarining oshishidir. Yaqin kelajakda jiddiy bo'hron yoki boshqa g'ayrioddiy hodisa yuz bermasa, oz miqdorda migrantlar vaziyatning yaxshilanishini kutsa bo'ladi. Prinsipi Rossiya pokazivayet, ну, маленький, но рост. Deya taxmin qildi Sergey Abashin. 2017-yil davomida Rossiyadan O'zbekistonga 3.9 milliard, Tojikistonga 2.5 milliard, Qirg'izistonga esa 2.2 milliard dollardan ortiq mablag' hajmida pul o'tkazmalari amalga oshirilgan. Rasmiy hisob-kitoblarga ko'ra, bugunda Rossiyada 2 millionga yaqin O'zbekiston vatandoshlari mehnat qilib kelmoqda. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva.